بسم الله الرحمن الرحيم. أكتاب محمد هذا بو محمد نين كتاب ما ديليت هب سعيد. أكتاب محمد هذا يا ياسر أي ياسر بو يردا يادن كينجي كليتكن اسم ياسرون بولميد ياسرو بولت أي ياسر بو محمد نين كتاب ما ياسرون لا هذا كتاب حامد يوق bu mana bu Hamidning kitobi. Demak, savol berayotganimizda hazani oxiriga olamiz, javob berayotganimizda hazani boshiga olib kelamiz. Eslab qolamiz. Mana shunday holatda bo'ladi. Eslab qolamiz harakatlarni hamma. Xo'p, adaftaru Majidin. Majidin haza bu Majidning daftarimi? Xo'p, qo'sni tagida ikkita so'z berdilar. Biz mana shu ikkita so'zdan bir gap tuzishimiz kerak chiroyli qilib. Daftarun daftar, Majidun Majid. Majidning daftarimi degan gap tuzishimiz kerak. Demak, daftaruni birinchiga olib keldik, ya'ni A dan keyin qo'ydik, daftaru qildik, keyin daftarudan keyin Majidunni qo'ydik, faqat Majidin bo'lib qoldi mana. In, un. Un, u bo'ldi. Mana shunday qovusning ichidagidan biz gap tuzishimiz kerak. A mi, ya'ni bozorga borasan mi degan mi. Men bilan kitob o'qiysanmi degan mi bor-ku o'sha. Miftahun kalit Saidun Said. Bu yerda bu Saidning kalitimi deyishimiz kerak. A miftahu Saidin haza bu Saidning kalitimi. Demak miftahu bo'ladi, Saidin bo'ladi va shuni shu yerga yozib qo'yamiz. Keyingisi Xolun tog'a degani Yasirun Yosir. Bu yerda bu Yosirning tog'asimi deyishimiz kerak. Ayxo. A Xolu Yasirin haza bu Yosirning tog'asimi? Demak, xolu yasirin bo'ladi va shuni shu yerga yozib qo'yamiz. Keyingisi qalamun qalam bilalun bilol. Bu yerga yozamiz aqalamu bilalin haza bu bilolning qalamimi? Demak, qalamu bilalin qilamizda keyin buni bo'tga chiroyli yozib qo'yamiz. Faqat to'g'rilab, shuni o'zini yozib qo'ymaymiz, bu xato. Qalamu bilalin lin bo'ladi, qalamu bo'ladi. 5 raqam, 4 raqam, 3 raqam, 2 raqam, 1 raqam. 6 raqam, 7 raqam, mana 7. Bu endi buni bilamiz. Xo'p, mindilun dasromol, ammarun ammor. Bu yerda bu ammorning dasromolimi demoqchimiz. Amindilu ammarin haza bu ammorning dasromolimi. Amindilu ammarin qilib to'g'rilaymizda bu yerga yozib qo'yamiz. Keyingisi 6. Ammu Muhammadin haza Ammun bu amak, Muhammadun Muhammad. Muhammadning bu Muhammadning amakisimi demoqchi bo'lsak, ammu Muhammadin haza. Bu Muhammadning amakisimi degan savol bo'ladi. Akitabu Muhammadin haza. Bu Muhammadning kitobimi? Al ajvibatu javoblar. Ana yuqoridagi mana bularning javobi bor ekan. Qani, to'g'ri topamizmi, yo'qmi bilib olamiz. Agar xato topgan bo'lsam, bu yerdan to'g'rilab olasizlar. Xato yo'q qilgan bo'lsam. Adaftaru Majidin haza bu Majidning daftarimi to'g'ri. Amiftahu Saidin haza bu Saidning kalitimi. Miftahu kalit. Axalu Yasirin haza. Axalu Yasirin haza bu Yasirning tog'asimi. Bularni qancha tez o'qisak, ko'p o'qisak demoqchiman. Shuncha tez o'qiymiz. Tez. Adaftaru Majidin haza. Amiftahu Saidin haza. Axalu Yasirin haza. Qip tezroq o'qisak shuncha yaxshi. Ya'ni harflarni ko'p-ko'p takror qilib, ko'p-ko'p gaplarini mana bularni o'qisak, yaxshi. Aqalamu aqalamu bilalin haza. Bu Bilolning qalamimi? Aqalamu bilalin haza. Bu Bilolning qalamimi? Keyingisi Amindilu ammarin haza. Bu Ammorning dasromolimi? Ammu Muhammadin haza. Bu Muhammadning amakisimi? Ammu amaki degani. Ammu Muhammadin haza. Bu Muhammadning amakisimi? Xo'p, bu 6, bu 8. Endi buni bilamiz. Arab tilidagi 8 ko'rinish boshqacha bo'ladi. Xo'p, nashatun faollik, faoliyat. Bu yerda aytayaptilarki, yuqoridagi darslardan biz shuncha o'tib keldik. Palonchining kitobi, masalan, kaliti, qalami. Bu yerda ana shu to'g'risini topganda yashilga chiroyli qilib bo'yab ber deyaptilar. Xo'p. Haza miftahu, haza to'g'ri. Miftahu kalit, kaliti, kimning kaliti? Saidun. Bu yerda nima xato? Saidin bo'lish kerak. Bunisi xato. Haza to'g'ri. Miftahu
Sa'idin. Sa'idin doğru. Lakin miftahun emas. Miftahu bo'lish kerak. Doğru. Bu ham xato. Bunisi xato. Bu yerda bu xato. Xo'p. Haza doğru. Miftahu doğru. Sa'idin doğru. Bu Said'nin kaliti deyilyapti. Shuni yashil rangi bo'yab qo'yamiz va daftarimizga chiroyli qilib yozib qo'yamiz. Va bu chiziqchadan tepada bo'ladi. Bitta mana bu chiziqchadan pastga tushar ekan. Shuni ham inobatga olamiz. Tasavvur qilamiz, bu yerda mana bunday chiziqcha ketyapti. Mana bular pastga tushadi. Va chiroyli qilib yozamiz. Bugungi darsimiz shundan iborat. Duo qilib qo'yarsizlar. Qolgan kitoblarni ham oxiriga yetkazishimni Alloh nasib qilsin.